Bilasizki, o'tgan asr boshlarida butun dunyo uzra texnologik o'zgarishlar va sanoat inqilobi yuz bergan. Asr poyoniga kelib esa jahonda yana bir kamyob hodisa, raqamli inqilob sodir bo'ldi. Har ikkalasini ham tub negizida ilm-fan, tafakkur, aqli salohiyat mavjudligini payqash qiyin emas. Ya'ni texnologiya sohasidagi yutuqlar ham, sanoatdagi yuksalishlar ham yoki bo'lmasam, bugungi urf bo'layotgan raqamlashtirish jarayonlari ham ilm-fan rivoji hosilasi hisoblanadi. Shuning uchun keyingi yillarda ilm-fan rivoji va ta'limga dunyo bo'yicha katta e'tibor qaratilyapti. Masalan, so'nggi yarim asr mobaynida o'rtacha ta'lim davomiyligi dunyo bo'yicha 2.5 marotabaga o'sganligi aynan shundan dalolat berib turibdi. Ayni o'rinda bunday mulohazalarni keltirishimizdan maqsad shuki, 3-chi renessansga mustahkam poydevor yaratish sari dadil odim qo'yayotgan mamlakatimizda keyingi yillarda ilm-fan va innovatsion rivojlanishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Xususan, shu yil 3-8 noyabr kunlari o'tkazilgan InnoWeek UZ innovatsion g'oyalar haftaligini ham shu yo'nalishdagi sa'y-harakatlarning mahsuli deyish mumkin. Bu yil ilk bora onlayn platforma orqali o'tkazilgan ushbu yirik anjuman va unda erishilgan natijalar haqida navbatdagi sharhimizda ma'lumot beriladi. Agar kumush nanotexnologiya asosida nanozarracha holiga keltirilsa, u allergiyaga qarshi dori vositasiga aylanadi. Analoglar bilan taqqoslaganda 3 barobar arzonroq va 2 barobar ko'proq ta'sir kuchiga ega bo'lar ekan. Boshqa bir misol, ichimlik suvi manbalarini izlashda yerni burg'ulashga hojat yo'q. Yerni masofadan zondlash loyihasi mana shunday imkoniyatni taqdim etyapti. Yoki yerosti sho'r suvlari tarkibidan yod ajratib olish texnologiyasi ham qiziq loyiha. Bu kabi innovatsion loyihalarning mualliflari o'zimizning yoshlar va muhim tomoni har bir loyiha ishlab chiqarishga joriy qilish bosqichida. 3 noyabrdan 8 noyabrgacha poytaxtimizda onlayn platforma orqali tashkil etilgan innovatsion g'oyalar haftaligida mana shunday qiziqarli loyihalar taqdim etildi. Mani loyiham kumush nanozarracha saqlagan gel olish texnologiyasi. Hozir mahsulotimizni hali ishlab chiqarishga joriy etmadik, lekin barcha ilmiy tadqiqot ishlarini hozir amalga oshirdik. Klinik oldi sinovlarini faqat klinik sinovlarimizni kutmoqdamiz, chunki bu dori vositasi sifatida ishlab chiqarish yuzini ko'radigan umiddamiz. Yosh olima, ayollarga, qizlarga bo'lgan e'tibori bu qanaqadir bir nishonasi desak ham bo'ladi. Chunki mana biz harakat qilib ilm yo'nalishida ketyapmiz va shu ilmimizni ishlab chiqarishga joriy etish bo'yicha bizga juda ham katta yordam berishmoqda. Aholini ichimlik suv bilan ta'minlash masalalarini yerni masofadan zondlash asosida bartaraf etish deb tema qo'ydik. Mana usul bo'yicha hozirgi vaqtda mana proyektimiz tayyor. Jirgilikli xalqimizning aerokosmik syomkalarin olib, mana usul programmada qayta ishlab, gidrogeologik kartalarni ishlab chiqib, monitoring masalalarida qarorlar qabul etuv dasturiy mahsulotini ishlab chiqib. Ha, dunyoda ilm-fan yutuqlari yo'q, innovatsion rivojdan manfaatdor bo'lmagan davlat bo'lmasa kerak. Biroq bu borada ulkan natijaga erishayotgan mamlakatlar barmoq bilan sanarli. Global innovatsion reyting ko'rsatkichlari shundan dalolat berib turibdi. O'z davrida ma'rifat beshigi bo'lgan, dunyo sivilizatsiyasiga munosib hissa qo'shgan mamlakatimiz afsuski, keyingi yillarda yuqori texnologik sohalar bo'yicha dunyodan ortda qolib ketgani sir emas. Yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi esa bevosita ilm-ma'rifatga, innovatsion salohiyatga asoslangani bilan ahamiyatlidir. Shu maqsadda davlatimiz rahbarining 2017 yil 29 noyabrdagi farmoni bilan Innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etildi. Fan va texnologiyalarni rivojlantirish bo'yicha zarur infratuzilma shakllantirildi. Xususan, innovatsion g'oya va texnologiyalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash ilg'or know-how'larni hayotga joriy etish bo'yicha mukammal tizim yaratildi. Ya'ni vazirlik huzurida innovatsion rivojlanish va novatorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil qilindi. Ayniqsa, prezidentimizning 2018 yil 21 sentyabrdagi farmoni bilan 2019-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini innovatsion rivojlantirish strategiyasi tasdiqlangani soha faoliyatini yangi bosqichga ko'tarish imkonini berdi. Unga ko'ra, O'zbekistonni 2019
2030-yilga borib, global innovatsion indeks reytingi bo'yicha jahonning 50 ta ilg'or mamlakati qatoriga kiritish maqsad qilib qo'yildi. Joriy yilning 29-oktyabrida esa O'zbekiston Respublikasi prezidentining ilm-fanni 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni qabul qilinganini butun O'zbekiston katta tarixiy voqelik sifatida qarshi oldi. Tabiiyki, bunday natijaga erishish uchun strategiyada belgilab berilgan vazifalarni o'z vaqtida sifatli bajarish talab etiladi. Xo'sh, amalda bu nechog'li ta'minlanyapti? Ushbu savolga joriy yilning 3-noyabridan 8-noyabrigacha poytaxtimizda onlayn platforma orqali tashkil etilgan InnoWeek.uz innovatsion g'oyalar haftaligi misolida javob izlaymiz. Bugungi kunda jahon fanining zamonaviy yutuqlari nimalardan iborat? Mamlakatimizning dunyo miqyosidagi ilmiy potensialni oshirish yo'lida qanday yangi innovatsion g'oyalar, ishlanmalar va texnologiyalar yaratilyapti? Ilm-fan, ma'rifat va raqamli iqtisodiyot ularning hammasini bir uyg'unlikda tagida juda ham katta innovatsion jarayon yotibdi. Sababi yilning nomi ilm-fan, bir tarafdan biz ilm-fanni rivojlantirishimiz kerak. Ikkinchi tarafdan raqamli iqtisodiyot bu innovatsiyalarning yuragi. Asosiy iqtisodiyotni bir driver sifatida butun dunyoda ko'rilayotgan bir paytda davlatimiz rahbari tarafidan ilm-fanni qanday rivojlantirish kerak, bunga avvalo nimalarga urg'u berish kerak degan yo'nalishlar berildi va asosiysi ilm-fanda 4 ta yo'nalishni asosiy mana shu iqtisodiyotga ishlanmalar beradigan, iqtisodiyotga yangiliklar beradigan, bugungi kunda O'zbekistonning salohiyatidan kelib chiqib, ilmiy maktablarimizdan kelib chiqib, mana shu matematika sohasini rivojlantirish, kimyo va biologiya sohasini va geologiya sohasidagi ishlanmalarni rivojlantirish, ilm-fanni rivojlantirish bo'yicha maqsadli topshiriqlar berildiki, buni natijasida biz birinchidan o'zimizni ilmiy tadqiqotlarimizni bir jamlab oldik, yo'nalishlarni aniqlab oldik va umuman hamma resurslarimizni, imkoniyatlarimizni mana shu aniq bir natija berish uchun yo'naltirdik desak to'g'ri bo'ladi. So'nggi yillarda o'sha innovatsiya sohasida, ilm-fan sohasida dadil qadamlar ham tashlandi. Xo'sh, bu qadamlarning natijasini biz qachon ko'ramiz? Bizni oqsatayotgan narsalar inson kapitalimiz yoki ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchilarni salohiyatini yo'qligida emas. Oqsayotgan narsalarimiz asosan shu moddiy texnik bazamizni juda ham eskirib ketganligi, ishchi stollarimizni o'sha jahon fani darajasidagi bir tadqiqotlar o'tkazish uchun yetarli bo'lmaganligi orqaga tortib kelayotgan bir omillar edi. Ilm-fanni iqtisodiyotni asosiy etib belgilanishi va ilm-fanga katta sharoitlar yaratib berilishi bu ertaga rivojlanishga albatta olib keladi va mana 4 ta yo'nalishni bekorga rivojlantirmayapmiz. Sababi mana shu 4 ta yo'nalish aniq natijalarni beradi. Va bizni ustunligimiz qayoqda bo'ladi? Ustunligimiz juda katta bir bizni maktablarimiz borki, bugungi kunda biotexnologiyalar sohasida. Tabiiy resurslarga boyligimiz, bu sohadagi olimlarimizning borligi, umuman biologik xilma-xillikni to'planganligi, bularni qishloq xo'jaligiga biotexnologiya sifatida olib kirish bizni yetakchilarga dunyoda aylantira oladi. Va buni mana davlatimiz rahbari aniq bir vazifalar berib, bizda mana 38 ta biotexnologiya yo'nalishi bo'yicha ishlanmalarni tijoratlashtirish vazifasini ham qo'yib berganlar. Demak, bu bizda imkoniyat darajamiz yuqori. Qachon biologik xilma-xillik yuqori bo'lsa, demak, bu joyda aql idrok xilma-xilligi ham yuqori bo'ladi. Mani ishonchim juda ham yuqoriki, ishchi stollarimiz shu dunyo darajasiga yetkazilsa, bizda kashfiyot qilishga juda ham katta imkoniyat bor. Yaqinda ilm-fan rivojlanish bo'yicha 2030-yilgacha bo'lgan konsepsiyani qabul qildik. Bu joyda o'sha dunyo fani darajasida moliyalashtirish hajmlarini belgilab berilishini o'zi ta'lim sohasiga juda ham katta mablag'larni yo'naltirilayotganligi, olimning mavqeini yuqoriligi jamiyatda bugun erkin ijod qilish huquqini yana kengaytirib borilayotganligi va yoshlarimiz orasida ilm-fanga qiziqishni kuchayib borayotganligi o'ylayman 5 yilda o'z natijalarini ko'rsatadi. Erkin bozor sharoitida g'oya bu pul, manfaatdorlik degani. Bugun respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan IT parklar yoki yaratilgan qulaylik tufayli o'zini o'zi band qilayotgan frilanserlar misolida bunga yaqqol amin bo'lib turibmiz. Demak, yangi ilmiy ishlanma yaratish qanchalik dolzarb bo'lsa, uni tijoratlashtirish va ishlab chiqarishga tatbiq etish shunchalik muhim. Shunda kelajagini ilm-fan bilan bog'laydigan yoshlar safi kengayadi. Yangi-yangi innovatsion g'oyalar va tashabbuslar yuzaga chiqadi. Yoshlarni ilm-fan sohasiga kirib kelishi, ular uchun qiziq bo'lishi uchun avvalambor ularni manfaatdorligini oshirishimiz kerak.
Aynan mana shu maqsadlarda Yoshlar akademiyasi Innovatsiya vazirligi huzurida tashkil etildi. Yoshlar akademiyasini hozirgi kunda amalga oshiriladigan eng asosiy vazifalardan biri shuki, yoshlarni ilm-fan sohasiga jalb qilish va yoshlar bilan davlat tashkilotlari ishlab chiqarish o'rtasida ko'prik vazifasini bajarib berish hisoblanadi. Muqobil energetika sohasida bir qancha ishlanmalarimiz hozirgi kunda nafaqat loyiha sifatida, balki allaqachon o'zini tatbiqini topib kelayotganligini ko'rsatishimiz mumkin. Masalan, Mo'ynoq misolida keltiradigan bo'lsak, shamol energetikasidan unumli foydalanish bo'yicha yangi turdagi modul asosida shamol generatorini misol keltirishimiz mumkin. Yo bo'lmasa, o'sha saksovullarni ekish uchun yasalgan kichkinagina shu robot mashinamiz, Forest Builder deb nomlangan va shu kabi ko'plab loyihalarimiz mavjud. Yil boshida juda katta bir qadam tashlandi ilm-fan sohasida, ya'ni Yoshlar akademiyasi tashkil etildi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzurida. Innovik 2020 mana shu innovatsion g'oyalar haftaligida ana shu yosh akademiklarning ishtiroki qanday bo'ldi? Mana bu yilgi innovatsion g'oyalar haftaligimizda qatnashgan mana 20 mingdan ortiq ishtirokchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha yoshi 29 yoshda. Bu degani yoshlarimiz ko'proq mana shu loyihalarda ishtirok etishdi va Yoshlar akademiyasini a'zolarini ishtirokiga keladigan bo'lsak, biz faqatgina ishtirokchi sifatida emas, kerak bo'lsa o'zimizni loyihalarimizni shu virtual makonda taqdim etishdi. 3500 dan ortiq takliflar agar umuman kelib tushgan bo'lsa, shuni orasida yoshlarimizning loyihalariga ham bir qancha yaxshigina takliflarni biz ko'rib oldik va ertaga o'zini faoliyat ishlatish uchun manfaatdor bo'lgan tadbirkorlar bilan, ishlab chiqaruvchi tashkilotlar bilan, davlat idoralari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish imkoniyati paydo bo'ldi. Innovik innovatsion g'oyalar haftaligi doirasida biz birinchi bor, ilk bora xalqaro yoshlar innovatsiya forumini tashkil qildik. Aynan mana shu innovatsiya forumida biz ko'proq xalqaro ekspertlarni jalb qilgan holda o'zimizning loyihalarimiz taqdimotlarini tashkillashtirdik. Mana shu loyihalarni rivojlantirishimizda qaysi nuqtalarimiz oqsayotganligini ochiqni aytadigan bo'lsak, qaysi nuqtalarga yana alohida e'tibor qaratishimiz kerakligi bo'yicha ham bir o'rinli savollar, fikrlar bildirildi. Agar biz faqatgina ilmiy loyihani qilish yoki ilmiy ishlanmani olib chiqish bilan cheklanadigan bo'lsak, biz bozor iqtisodiyotiga kirib bora olmaymiz. Ya'ni ilmiy ishlanmani innovatsiyaga aylantirishda qiynalamiz, innovatsiyaga aylantira olmasligimiz ham mumkin. Aynan mana shuning uchun biz Yoshlar akademiyasiga jamoaviy tarzda, ya'ni yoshlarni jamoalar bilan qabul qilamiz, birgalikda ko'maklashib, birga rivojlantirib, aynan loyihani har tomonlama qarashdan, har xil rakurslardan qarashdan rivojlantirish uchun jamoaviy tarzda shug'ullanishadi. Hozirgi kundagi berilayotgan barcha imkoniyatlar, bu hammasi yoshlarimiz uchun, barchasi biz uchun. Bugungi murakkab sharoitda butun dunyoda innovatsion texnologiyalarga bo'lgan talab ortib boryapti. Sabab innovatsiya har bir soha va tarmoqda taraqqiyot kaliti sifatida o'z afzalliklarini namoyon etmoqda. Xarajatlarni tejab samaradorlikni bir necha barobar oshiryapti. Respublikamizda ilm ahlini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor esa yangi ixtirolar yaratish uchun muhim omil bo'lmoqda. Prezidentimiz 2030 yilgacha yalpi ichki mahsulot hajmini 2 barobardan ziyodroq ko'paytirishni belgilab bergan. Xuddi shu maqsadda hozirgi vaqtda Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida 56 ming gektar yerni poliz ekinlarini yopiq tonnel plyonka ostiga ekish uchun oldimizga keng maqsad qo'yganmiz. Bilasizki, erta bahorda yog'ingarchilik ko'p bo'lishi hamda ob-havoning injiq kelishligini hisobga olgan holatda biz o'ylagan vaqtimizga poliz va sabzot ekinlarini yetishtira olmaymiz. Agar biz shu texnologiyani qo'llayolsak, ertachiroq chiqarib olishga erishamiz. O'tgan yilning o'zidayoq 120 ming tonna polizchilik mahsuloti xorij davlatlariga eksport qilindi. Rossiyaning 2 ya'ni foydali modelga patent hamda ixtiroga patent sazovor bo'ldi, hamda respublikamizning intellektual mulk agentligini foydali modelga qo'lga kiritildi, hamda shu bilan himoyalanadi. Avstriya, Buyuk Britaniya, Niderlandiya, Italiya, Isroil, Rossiya va AQSh kabi 30 dan ziyod mamlakatlarning ilm-fan va innovatsiya sohasidagi yetakchi mutaxassislari, nufuzli xalqaro tashkilotlar hamda kompaniyalar ishtirok etgan InnovikUz innovatsion g'oyalar haftaligi mahalliy va xorijiy hamkorlar o'rtasidagi aloqalarni yanada mustahkamlash, istiqbolli innovatsion loyihalar bilan yaqindan tanishish va investitsiyalar jalb qilish uchun ayni muddao bo'ldi. Xususan, xalqaro innovatsion yarmarka, robototexnika bo'yicha xalqaro chempionat, Osiyo Tinch okeani texnologiyalar transferi markazi bilan hamkorlikda mintaqaviy seminarlar tashkil etildi. Mana bu ko'rib turgan platformamiz, bu Body Interact platformasi deyiladi, ya'ni virtual patientlarni davolash bo'yicha bu platforma, bu demak oliy ta'lim muassasalari talabalari, undan tashqari hamshiralik ishi bo'yicha kollejlar talabalari va malaka oshiruvchi
shifokorlarimiz uchun mo'ljallangan, ya'ni barcha qatlamdagi tibbiyot xodimlari uchun mo'ljallangan. Buni asosiy yangilik tomoni shuki, masalan, o'sha turli xil mulyajlar yoki maniken deymiz, shunaqa simulyatorlarda emas, balki kompyuter ekranida biz o'sha bemorlar bilan ishlashni o'rganamiz. Bu yerda 200 ga yaqin turli xil situatsion masalalar jamlangan virtual holatda bularni holatini o'rganish, holatiga baho berish, ularni tashxislash va davolash muolajalarini o'tkazishimiz mumkin. Har bitta olib borgan muolajamizga qarab bemorning holati o'zgarib boradi. Dialog ekranida bu yerda bemorga savollarimiz berishimiz mumkin. Uni sog'lig'i holati yoki nima bezovta qilayotganligi shikoyatlari, hattoki mana shu fonendoskop yordamida bu bemorimizni o'pkalarini eshitib ko'rishimiz mumkin va o'pkalarining tovushlari ovozi bizga eshitilib turadi. Tashxis qo'yishimizga yordam beradi. Rentgenga yuborishimiz mumkin yoki magnit rezonans tomografiya deb yuborishimiz mumkin. Barchasi virtual holatda bo'ladi. Mana e'tibor qilib turgan bo'lsangiz, mana bemorimiz saturatsiyasi, o'sha kislorodni qon bilan to'yinishi tushib ketyapti. Bu bemorimizga zudlik bilan aytaylik, eng kamida shu kislorodni kanyula yordamida berishimiz kerak bo'ladi. Virtual simulyator butun real hayotga juda ham yaqinlashtirilgan. Shunaqa qilib bu talaba o'zini o'zi baholashi mumkin. Shu bilan birga o'qituvchi ham talabani, demak, bilimini baholab boradi. 2020-yilning mamlakatimizda ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb nomlangani, ayniqsa pandemiya sharoitida har jihatdan qo'l keldi. Bu borada davlatimiz rahbarining 2020-yil 5-oktyabrdagi raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash va uni samarali amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni raqamli iqtisodiyotni faol rivojlantirish uchun muhim omil bo'ldi. Unga asosan, keyingi 2 yilda iqtisodiyotning real sektori tarmoqlaridagi korxonalarda boshqaruv, ishlab chiqarish va logistika jarayonlarini avtomatlashtirish bo'yicha 280 dan ortiq axborot tizimlari va dasturiy mahsulotlar joriy etiladi. Bir so'z bilan aytganda, 2020-2022 yillarda hudud va tarmoqlar keng miqyosda raqamli transformatsiya qilinadi. Farg'ona viloyatida ham 500 dan ortiq yoshlarni bir vaqtda o'ziga qamrab oladigan raqamli texnologiyalar markazi loyihasi bevosita dasturlash, undan tashqari aksiyotxonligi, mobil ilovalar, web, SMM, kibersport, robototexnika yo'nalishlarida xalqaro miqyoslarda bemalol raqobatlashuvchi kadrlarni yetishtirishdan iborat yagona platformani shakllantirishdan iborat bo'ladi. Hozirgi kunda shu loyiha orqali qariyb 2 oy ichida 1 milliardga yaqin so'm daromad olishga erishildi. 1 million dasturchi loyihasida ham markazda 400 dan ortiq yoshlar o'qitildi va 100 dan ortiq yoshlar xalqaro sertifikatlarga ega bo'lishdi. Freelancerlarimiz ham respublikamizda ham dunyo bo'ylab o'z daromadlarini olyapti. Bitta kompyuterda 5-6 metr kvadrat joyda yaxshi infrastruktura bor, infratuzilma bor joyda o'tirib ishlab, ular eng kamida 600-700 dollar daromad olishyapti. Endi navbat shunga keldiki, biz jahonga IT mahsulotlarini eksport qiladigan yoshlarni yetishtirib chiqarish mamlakatimiz iqtisodiyotiga ta'sir ko'rsatishiga ishonaman. Bugungi kunda respublikamizda yangi-yangi innovatsion loyihalar yaratib, ilm-fan rivojiga, intellektual mulk bozorini zamonaviy mahsulotlar bilan boyitishga munosib hissa qo'shayotgan yurtdoshlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Joriy yilda ular safi yanada kengaydi. Haftalik doirasida ana shunday iqtidor egalarining bir guruhi, innovatsion g'oyalar yetakchisi ko'krak nishonining 2020-yilgi g'oliblari sifatida taqdirlandilar. Bunday e'tirof va rag'bat esa yangi innovatsion loyihalar yaratilishiga turtki berishi shubhasiz. Bu innovatsiya hayot mamot masalasi. Bugunimiz, ertamiz degani. Shuning uchun ham respublikamizda ilm-fan taraqqiyotiga ustuvor ahamiyat qaratilib, innovatsion rivojlantirish bo'yicha keng qamrovli choralar ko'rilmoqda. Bu esa mamlakatimizning jahon sivilizatsiyasi yetakchilari qatorida shaxtam odimlashi uchun puxta zamin yaratadi.